Salom do'stlar, sizlar bilan bugun men Mavlanov Temurbek. Bugun sizlar bilan eng zo'r o'yin 4 kishilik o'yin o'ynaymiz. Давай. Давай, Тимур. Yo, Давай do'stlar. O'zim ko'rsatdim. Sizlarga o'tkazishni maslahat beramiz. Arzon Ikkinchi kun ustida olyapmiz, 250. Biz nimada o'ynaymiz? O, baraban ketdi. Iltimos, iltimos 500 500. 500 yo 150. Video boshlanib ketdi-yu. Mayli do'stlar. Videoni o'tkazib yuborsin. Bu bloging eng zo'r o'yinlardan biri. PUBG Mobile. No. Round one. Videoni to'xtatamiz. Ketdi, tangalar. 150 tani ukalar klubga to'lashamiz. 2 kishilik da. O, to'xtang, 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 bundan chiqak. Qaysisini o'ynaymiz va bu. Bo'ldi, давай, Тимур. Ketdik, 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 o'rtoq. Bayroq topib ketyapti. Yo'q, oy yo'q. O yo'q, o Sariq yo'q. o't. Yes. Biz yetyapmiz demoqchi edim. Aka, aka. Timur. Ketdi, o'yin ketyapti, o'yin ketyapti. Yo'q. Вот narsa. Раз, два, men tirildim. Ketdi. Men kokman. Mening ismim Bilol. Men esa qizilman. Temur. Temur Mavlanov. Давай, ochaylik. Yes, o'ldirdik sariqni. Ikki kishiga bir kishi emasdi endi degani. Dur. O't ochsang yaramasan narsa. Yes. Раз, два, два, два. Ketdik, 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 ketdik. Быстрее, быстрее, быстрее. La'nat, mana botchi narsa beni otib o'ldiradi o'g'il. Voy la'nat. Давай. Давай. Yo'q. Bu deyman, bu o'yin ancha zo'r davom etadi.